Panga mega скидка larimiz davom etmoqda. 65 ta Belarusiyani baloni qanday turadi degan aka-ukalar uchun 12 ta ko'rsatib o'tamiz. Mana shu holatda turadi, идеальный bo'lib. Ahamiyat berib qo'yasiz, har bitta mayda detaligacha чётко qilib, lentalarni ham baquvvat qilib qo'yganmiz. 700 km yurishni xohlasangiz, Cobalt 12 avtomobillar bemalol 65 talik silindr o'yini qo'ysangiz, 700 km yuradi. Xo'p, bu tomonda Cobalt avtomobiliga ham propan, Damas avtomobiliga ham propan, Legendar Gentra avtomobilimiz Qashqadaryodan kelgan, Toshkentdan kelgan Nexia 3imizga propan, yana Cobalt, yana Cobalt va Damas mashinalarimiz bor. Hamma turdagi avtomobillarga оптом скидка narxda propan, metan sizga установка qilamiz. 11 ta viloyatdan bizga keladi. Chunki bizda narx-navo ulgurji narxda. Kimgadir propan yoki metan narx-navosi yo установка si qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Sirdaryo metan gazdan uzoqlashmang. Siz xohlagandek sifatli скидка da qilib beramiz. Narx-navosini 3 million 300 ming so'mdan установка. Pastda raqam qoldiramiz.